Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Aday YouTuber. Короче, bugun ultimate keldi hozir. Ne moment. Yangi ultimate. Ko'ramiz. Так, награда larga kiramiz. Так desak. Vau. Имба-yu bu. Jonkan. Darub. Так. Bu Beril. Vau, Gladir вообще yo'q buni. Asta asta uchgan. Kirib ketmasin. Рюкзак, эмоция, orqa. Так desak. Birinchi ha, 0 yuziga ochamiz birinchi. Qani ketdik. Nima bu? Ha, monetkasi ekan. 10 yuziga ochamiz. Nima bu? Самоцвет 10 yuziga. Вообще, eh. Oddiy insonlar. Mayda monetkasi yana 10 yuziga ochamiz. Краска, yaxshi. Men 10 yuziga, 10 yuziga nima deyman-da? Stiker. Ko'ringlarmi? 10 marta. 10 marta bitta masjid 10 yuziga bitta самоцвет уже. Так, monetkasi beryapti, yaxshi. Qo'lga aylantirib qo'yaylik. Так. 0 yuziga 10 bitta o'ntalik. Qani ketdik. Nima berdi? Популярный material. Так. 510 ga bitta nima berdi? Hech nima bergani yo'q, har doimgidek. Har doimgidek qiynash kerak. Menga 50 kalik tushmagan, umrimda tushmagan bo'lib, hamma ultimate olganman, lekin 50 kalik ulti nima tushmagan популярный 50 kalik. Так. Так, ketdik. Nechinchi bu? 59 marta ochganmiz. Ochaylikchi, nimadir berib qoladi. Mashina самоцвет tushmasa borib, men PUBG'dan ketaman borib. И самоцвет tushdi, ko'rdinglarmi? Men ketishni ham xohlamayapti bu. Так, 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 nima tushdi? Ikkilik прицел i tushdi, magazini tushdi, yaxshi. Har doimgidek. Uni ustida aylantirib kelsammikan? Nimadirlar. Uni ustida aylantirib kelchi. Так. Ketdik, go ultimate. Bitta ultimate ustiga bosib ko'raymi? Ha. Chiqmagan jonini umidman buni. Tar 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 tar. Uchli прицел, uchli прицел, oltili прицел bersa bo'lardi. Nima qilardim? Har doimgidek bermaydi. 1 2 Bum. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Хотя бы hech nima bergani yo'q. Glider ham bergani yo'q, boshqa narsa ham bergani yo'q. Так. Bersang ber, bermasang adminga olamiz, nima qilamiz? Так, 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 так. 210 ta bo'ldi. Yetadimi? 250 taga. Yana bitta самоцвет yaxshi. Rahmat. Yana bitta самоцвет. Рюкзак yaxshi. Rahmat. Хотя бы рюкзак ni tushirib berding. Cho'ta ochilyaptimi deyman-da, yuzga olmayotgan payt. Yuzga olmayotgan payti ochilyapti. Qayshasini nima berdi? Ha, mayli. Ochib qo'yaylik. Oxirgi o'ntaligimiz. Ho! Yomon berding, naqadar olamiz hammasini. Брелок. Брелок. Raмкasi. Bitta material. Самоцвет. Так, nima qilamiz endi? Endi bunaqa narsa qilamiz. Adminga kiramiz deb tars 3 ta qilamiz. Nechta bo'ldi? 15 ta bo'ldi. 6, 8, 11. Так, yetarmikan? Tushmagan bu menga. Umrida hech qachon tushmagan. Mana bunday qilamiz. Hazillashma Aday bilan. Keyin Buni ham Buni ham подписка qilib qo'yamiz. Maqtanish kerak insonlar, maqtanish kerak. Зато akkauntimni noldan ko'targanman. O'zbekiston bo'yicha top 1 da turadi. Top 1 da turadi, top 1 da. Kelishaversin noldan ko'targanman deganlar. Isboti dalili bilan. Так, glider'i kerakmi? Menga kerak emas lekin glider. Nima deb o'ylaysizlar? Olib qo'ysammikan? Так, glider ne стоит-da baribir. Может, keyinchalik olib qo'yarmiz. Mana narsani olib qo'yaylik hozir. Keyinchalik olib qo'yamiz narsani. Yo'q, Amira keyingi nimalarda olib qo'yamiz. Bularni olamiz, keyin. Kerak emas. Amirni olib qo'yamiz. Hozir mana gliderni olib qo'yaylik. Короче, ruletkani full oldik. Bo'ldimi? Full olindimi? Meni tentak odam. Tak bo'ldi. 6 ta materialimiz bor. Kichkina materialdan 4 ta, короче. Vau, vau. O'ta go'zal. Vau, просто bomba. Bo'ldi, cho'tki bo'ldi. Ha, emotsiyasini qilamiz. Cho'nkanman, lekin yomon terbanar ekan, ha, ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Yixi, mana bunga qarang. U! U! Ye! Qoyil, молодец. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Like, подписка bosib qo'yinglar. 50 ga oz qoldik. Aytgancha, sizlar o'zbeklar подписка qilmaydi-yu. O'zbek o'zbek itaradi. To'g'rimi? O'zbeklar faqat mana bir rechak, boshqasi, kapitan, sapitan, u ana u Hindistonni bayrog'i qo'yilganlarini подписка qiladi. Bizada o'zbek o'zbekka itaradi, to'g'rimi? Yo'q, подписка bizda. Necho, подписка kutib qolaman. Yaxshi odamlar ham bor, yomon odamlar вообще ko'p.